Dünya bo'ylab hukumatlar nafaqat koronavirus, ayni paytda uning iqtisodiy oqibatlariga qarshi kurashmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarida Tramp ma'muriyati 2 trillion dollarlik inqirozdan chiqish dasturini ma'qullagan. Global pandemiya hozirning o'zida jahon iqtisodiyotining butun boshli sohalari, jumladan aviaqatnovlar hamda turizm sanoatini izdan chiqarib yuborgan. O'tgan hafta O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 10 trillion so'mlik inqirozdan chiqish dasturini ma'qullagan. Ushbu dasturga muvofiq tadbirkorlik subyektlariga soliq tanaffuslari, soliq imtiyozlari beriladi, kreditlarni qaytarish muddatlari uzaytiriladi hamda joylarda qo'shimcha ish o'rinlari yaratiladi. Ayni mavzuni biz Toshkentdan iqtisodchi va tadbirkor Abdulla Abduqodirov bilan muhokama qilamiz. Abdulla aka, hukumat odamlarni uyingda o'tir, ko'chaga chiqma deyapti, karantinni saqla deyapti. Bu to'g'ri. Lekin ayni paytda bilamizki, juda ko'p odam ko'chada tirikchilik qiladi. Ya'ni o'sha Damas haydaydi, taksi minadi yoki bozorda tirikchilik qiladi. Bu odamlarni hammasini uyda ushlab turish uchun yetadimi ajratilayotgan mablag'? Eng avvalo menimcha bu mablag' yetadimi, yetmaydimi degan savolga javob berishdan oldin bu mablag'larni yo'naltirish, ishlatish yo'nalishlari bo'yicha kelishib olgan ma'qul. Bu sohada mutaxassislar o'rtasida katta bir debatlar o'tish kerak, ularni bir muhokama qilish kerak. Ana shu muhokamalar natijasida kichik va o'rta biznes vakillari ham qatnashishi kerak. Shuning natijasida bir muhim bir qarorlar kelinsa yaxshi bo'lardi. Abdulla aka, koronavirus hozirning o'zida O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'sir ko'rsatishni boshlaganmi va eng ko'p jabr chekayotganlar kimlar siz nazaringizda? Bugungi kunda de facto kichik va o'rta biznes umuman to'xtagan. Kichik va o'rta biznesi O'zbekiston yalpi ichki mahsuloti salohiyatidan kelib chiqadigan bo'lsak, bugungi kunda deyarli 60% yalpi ichki mahsulot kichik va o'rta biznes tomonidan yaratiladi. Lekin u bugungi kunda xasta bemordek o'zi juda hozir yordamga muhtoj bo'lib qolgan. Chunki aniq misollar bilan ayta olasizmi? Masalan, butun sohalar deylik. Butun aytaylik, turizm sohasidagi, umumiy ovqatlanish sohasidagi, qurilish sohasidagi, qurilish materiallari sohasidagi va umuman hatto farmatsevtika sohasidagi kichik va o'rta biznes faoliyatlari ancha to'xtab qolgan. Albatta, eksport salohiyatiga ega bo'lgan kichik va o'rta biznes o'zining faoliyatini davom ettiradi. Ayniqsa bu qishloq xo'jalik mahsulotlarini eksport qilish, meva va sabzavotlarni eksport sohasida davom etishi mumkin. Ya'niki, qaysi bir soha qishloq xo'jaligi bilan bog'liq bo'lsa, ular hozirgi sharoitda ancha ustunlikka ega. Lekin mahsulotni qayta ishlash va sanoat bilan bog'liq bo'lgan sohalar bugungi kunda turizm bilan, transport bilan bog'liq bo'lgan sohalar ancha zarar ko'radi. Umumiy ovqatlanish ham shu ular hisobida va savdo ham, to'g'risini aytganda, chunki xalqning to'lash qobiliyati ancha tushib ketgan, demakki umumiy so'rov ham ancha miqdor jihatdan ancha orqaga ketgan. Endi mana Shavkat Mirziyoyev aytdiki, iqtisodiyotning har bir sohasi mana shu ajratilayotgan inqiroz paketidan, deylik, o'sha 10 trillion so'mdan o'zini ulushiga ega bo'ladi deb aytdi. O'sha siz aytayotgan kichik va o'rta biznes deyiliga, xususan o'sha turizm sohasi, bu o'sha inqiroz uchun ajratilgan mablag'lardan yetib boradimi, beriladimi bu sohalarga, qanaqadir zararlarni qoplash ko'zda tutilganmi hozir hukumat dasturida? Endi hozirgi kunda aytilgan yo'nalishlardan bittasi o'sha kichik va o'rta biznes olgan kredit mablag'larini to'lov muddatlarini kechiktirib berish, oktyabr oyigacha surib berish. Ikkinchisi, yer va mol mulk solig'ini muddatlarini surib berish. Bu albatta umumiy holda, nafaqat kichik va o'rta biznes, umuman hamma korxonalarga tegishli bo'lib qolyapti bu omillar. Lekin har bir sohaga atab turib belgilangan programmalarni biz hali ko'rganimiz yo'q. Masalan, o'sha turizm sohasida qanday omillar nazarda tutilgan bo'ladi, yoki aytaylik oziq-ovqat, o'sha umumiy ovqatlanish sistemasida qanday omillar amalga oshiriladi, bunday programmalar hali ishlab chiqilgani yo'q va bu haqda biz boxabarmiz. Endi mana soliq tanaffuslari berilyapti tushunishimcha va demak kreditlarni qaytarish muddati uzaytirilyapti, lekin mamlakatga kelmayotgan turistlarni o'rnini kim qoplaydi? Chiqish yo'li nimada bu tadbirkor uchun chiqish yo'li nimada? O'sha
mehmonxonasini remont qilgan deylik, tayyorlab qo'ygan 2020-yildagi sayyohlarni mavsumiga tayyorlab qo'yganda kutib o'tiribdi, lekin turistlar yo'q. Nima bo'ladi? Agar turizm sohasida konkretni aniq gapiradigan bo'lsak, boshqa sohalardan, ya'ni boyagi aytganimdek, de facto o'z faoliyatini bugungi kunda to'xtatgan va mahsulot yoki xizmatlar ko'rsatilmayotgan bo'lsa, demak, uni hech qanday bugungi kunda mablag'lari yo'q kelib tushadigan har kunga. Demakki, ular hozirgi kunda oborot mablag'larini to'ldirishga juda ham muhtoj. Eng muhim masalalardan biri shu korxonalarga oborot mablag'larini oz protsentlar hisobiga yetkazib berish. Bugungi kunda bu gaplar gapirilyapti faqatgina kreditlarini uzaytirib berish haqida. Lekin oborot mablag'larini qoplash uchun kredit berish masalasi hali bu ko'tarilgani ham yo'q. Bu haqda Markaziy bank butun ko'rsatyaptiki, bu masala umuman ko'rib chiqilmaydi. Ya'ni Markaziy bankning butun faoliyati bugungi kunda shunday qaratilganki, inflyatsiyani qisqartirish va xalq xo'jaligiga tikiladigan pullarning miqdori keskin oshib ketishiga yo'l qo'ymaslik. Bu menimcha bugungi kunda juda ham noproduktiv, kontrproduktiv yondashuv, chunki hozirgi kunda agar kichik va o'rta biznesga oborot mablag'larini arzon qilib yetkazib bermasa, ular o'z faoliyatini butunlay to'xtatishga majbur bo'ladi. Bu degan so'z aholini eng katta qismini, 50%dan oshiq qismini o'zida qamrab turgan kichik va o'rta biznes oliklar bera olmaydi. Natijada bu aholi qatlamlari o'zini azgina yig'ib qo'ygan pullarini tezda yeb bo'ladi va ertaga nima bilan kun ko'rishi, qanday tirikchilik qilishi juda katta masala bo'lib qoladi. Shuning uchun endi aholining real daromadlari unchalik katta emas, o'zi yig'ib qo'ygan pullari, omonatlari bormi aholini? Ya'ni qanaqadir qora kunga saqlagan. Aholining aksariyat qismi yig'ib qo'ygan pullari yo'q. Har holda bankka qo'yilgan depozitlarning miqdori, depozitlarning hajmidan kelib chiqib, ko'p bankirlarning fikri shuki, aholining juda oz qismigina qandaydir o'zini bir yig'ib qo'ygan yostiqchasi bor, haligi qo'pol qilib aytganda xavfsizlik yostiqchasi. Ha. Hozirgi kunda kichik va o'rta biznes vakillari ana shu o'zlarining depozitlarini banklardan olayapti. Bu degan so'z banklardan pul chiqib ketaveradi va bu tendensiya kuchayib boraveradi borgan sari. U pullarni olib qayerga sarflaydi? Ya'ni yeydimi yoki biznesga sarflaydimi? Bir qismi bu depozitlari kichik bo'lgan, 1 million, 10 milliongacha bo'lgan aholi qatlamlari uni olib ishga ishlatyapti. Undan yuqoriroq depozitlarga ega bo'lgan o'zining depozitini olib dollarga aylantirib qo'yadi, chunki hamma qo'rqyaptiki, mahalliy valyuta keskin qadrsizlanadi va bugungi kunda o'sha o'zlarini jamg'armalarini saqlashning eng katta yo'li, eng zo'r yo'li dollarga almashtirib qo'yish. Kimda imkoniyat bo'lsa, o'zining jamg'armalarini olib dollarga almashtirish taraddudida. Kimda imkoniyat bo'lmasa, ya'ni markaziy bankni butun o'sha cheklovlarga qaramasdan yoki inflyatsiyani jilovlashga qaratilgan tadbirlarga qaramasdan baribir inflyatsiya oshib ketish xavfi real sizningcha? Albatta, chunki birinchidan aholi topgan pulini hozir faqat yeyishga sarflaydi. Demakki, bir qismi, ikkinchi qismi esa puli ko'proq bo'lgani olib dollarga, ya'ni oborotdan olib dollarga aylantirib ushlab turibdi. Bu oborotga kiritilmaydi. Umumiy so'rov tushgandan keyin bu degani ishlab chiqarish kamayib boraveradi, ishlab chiqarish hajmi kamayib boraveradi va sotuvni ham hajmi kamayib boraveradi. Bu juda ham yomon narsa xalq xo'jaligi uchun. Endi ayni paytda Rossiyada mana rasman 2 milliondan ko'proq, norasmiy raqamlarga ko'ra kamida 3 million migrantlarimizni katta qismi qaytyapti, xabaringiz bor. Bu odamlar ishini yo'qotib, demakki, O'zbekistonga qaytib kelishayapti. Biz migrantlar misolida mamlakat yalpi ichki mahsulotini kamida 10%ini tashkil etuvchi ishchi kuch haqida gapiryapmiz yoki o'sha 3 millionlik ishsizlar armiyasi haqida gapiryapmiz. Prezident Mirziyoyev tasdiqlagan inqiroz dasturi qo'shimcha ish o'rinlarini yaratishni ham ko'zda tutadi. Lekin
ish o'rni yaratish salohiyati qanchalik? Ya'ni 100 minglab ish o'rni yaratish mumkinmi bu dasturga, bu mablag'larni hisobiga? Ya'ni qisqa muddat davomida hukumat o'sha qanaqadir vaqtga qarshi bir poygaga kirishmayaptimi hozir? Buni uddasidan chiqadi deb o'ylaysizmi? Endi agar yangi tuzilgan mahalla va oila masalalari bo'yicha vazirlik keskin faoliyat ko'rsatsa, balki qandaydir natijaga erishish mumkindir hokimiyatlar bilan birgalikda. Lekin eng muhimi ish o'rinlarini yaratish uchun bu qandaydir loyihalar bo'lishi kerak, qandaydir ish joylari bo'lishi kerak. Bu o'zidan o'zi ish o'rinlari yaratilib qolinmaydi. Bu judayam qiyin masala. Birdaniga bitta shior bilan 1 oy, 2 oy davomida 100 minglab ish o'rinlari yaratilib qoladi deb o'ylolmayman. Bu masala judayam keskin, chunki birinchidan u qaytib kelayotgan ishchilarga ish o'rinlari yaratib berish kerak. Ikkinchidan ularni daromadi endi O'zbekistonga kelmaydi. Ular tomonidan yuboriladigan daromad o'rniga boshqa daromad yaratish kerak bo'ladi. Bu judayam og'ir masala. To'g'risini aytsam, qisqa muddatda buni hal qiladi degan, qilish mumkin degan menda umid yo'q. Bu demakki, oqibatda aholining real daromadlari shundoq ham uncha ko'p bo'lmagan daromadlar tushib ketadi degani, shunaqami? Ketadi, albatta, buni hamma bilib turibdi. Ya'ni kambag'allik darajasi oshadi, ishsizlik darajasi yana oshadi. Yana oshadi, bu aniq. Lekin ayni shu sharoitda kichik va o'rta biznes hukumatimizdan eng birinchi katta-katta salohiyatga ega bo'lgan soliqlardan imtiyozlarni kutmoqda. Bu qo'shilgan qiymat solig'i va daromad solig'i birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda O'zbekiston hududiga kelgan tovar, moddiy boyliklarni bojxonadan ozod qilishga va ularni оборотga tezlikda solishga O'zbekiston hukumatidan qandaydir yordam kutilyapti. Ya'ni bu bo'lishi mumkin xalq xo'jaligi kerakli bo'lgan turli mahsulotlar, lekin ularni bojxona to'lovlarini to'lashda hozir kichik va o'rta biznesda imkoniyat bo'lmasligi mumkin. Unda u bojlarni to'lab berishda ham ma'lum bir muddatga uzaytirib berish katta umidimiz bor. Uchinchi navbatda albatta eng muhtoj bo'lgan ko'p bolali oilalarga to'g'ridan to'g'ri moddiy yordam berish masalalari ham ko'rib chiqish kerak. Bu faqatgina ko'p bolali oilalar emas. Ya'ni yordamga muhtoj oilalar hisobida bo'lishi mumkin. Invalidlar bo'lgan, qariyalar bo'lgan yoki yolg'iz yashaydigan oilalar, yolg'iz yashaydigan kishilar va umuman yordamga muhtoj oilalar ko'p. Ularni hamma mahallada bilishadi va o'ylaymanki, bu borada yangi tuzilgan oila va mahalla masalalari bo'yicha vazirlikning o'rni katta. Ular hokimiyatlar bilan birga mana shu ishlarda katta yordam bo'lishi mumkin. Lekin bularni hammasini o'tirib hisoblab chiqish kerak. To'g'ridan to'g'ri aholiga yordam beradigan summalarni ham aniqlash kerak. Balki bu to'g'ridan to'g'ri yordam pul tariqasida emas, oziq-ovqat to'plami tariqasida berilishi mumkin. Yoki boshqa masalan, yana bir yo'nalish bu aytaylik elektr, gazga bo'lgan to'lovlarning muddatini kechiktirib berish. Endi mana hozir siz aytayotgan mana shu maqsadlarni hammasiga yetadimi o'sha 1 milliard dollar mablag'? 1 milliard pul, yangi ish o'rinlari yaratish, soliq imtiyozlari berish, bojxona imtiyozlari berish, to'g'ridan to'g'ri aholiga yordam berish, bularni hammasiga yetmaydi deb o'ylayman. Meni hisob kitoblarim bo'yicha, taxminiy hisoblarim bo'yicha 5-6 milliard dollarlik mablag' kerak bo'ladi yil davomida. Yil davomida emas, birinchi 6 oy davomida. Chunki bu narsani tezlikda amalga oshirib, orqaga Lekin surmaslik kerak. qayerdan oladi O'zbekiston buncha mablag'ni? Davlat qayerdan oladi? Albatta, buni xalqaro tashkilotlardan, fondlardan qarash kerak bo'ladi. Chunki Nega o'zini masalan oltin valyuta zaxiralarini ishlatish mumkin emas O'zbekiston? 27-28 milliard dollar atrofidagi mablag'larni ishlatish mumkinmi inqirozdan chiqish uchun? Birinchi navbatda iqtisodiy mantiq jihatdan birinchi navbatda har bitta mamlakat boshqa xalqaro fondlardan pul olib ko'rishga harakat qilish kerak. Chunki oltin zaxira fondi eng oxirida ishlatiladigan narsa. U eng nochor qolgan paytda ishlatiladigan narsa. Chunki haligi o'zbeklarda bir yaxshi gap bor, yotib yesa tog' ham Lekin ayni yemirlar paytda milliy farovonlik jamg'armasi ham bor. Shunaqa emasmi? Undan alohida. Milliy farovonlik jamg'armasida juda katta pullar yo'q.
va u jamg'arma bugungi kunda asosan infrastruktura, ya'ni xalq xo'jaligini faoliyatini bugungi kunda ushlab turish uchun iqtisodiyot orqaga ketmasligi uchun ketadigan asosiy infrastruktura loyihalariga mo'ljallangan pullar. Ulardan olish mumkindir balki qaysidir qismini, lekin je unaqa o'ylamaymanki u yerdan yarim yoki 1 milliarddan ortiq pul. Endi mana hozirda hukumat koronavirus inqirozi sabab prioritetlarni, o'sha ustuvor yo'nalishlarni qayta ko'rib chiqyaptimi? Deylik, o'sha oxirgi 3 yilda davom etgan hashamatli loyihalar, CT'lar qurish loyihalari va boshqa katta-katta loyihalarda o'zgarish bo'ladimi? Ularga sarflanadigan mablag'larni qanaqadir ijtimoiy sohaga yo'naltirish, yangi ish o'rinlari yaratishga yo'naltirishga o'xshagan o'zgarishlar qayta ko'rib chiqishlar bo'ladimi? Tahrirlar, demak, hukumat dasturida. Aminmanki, Moliya vazirligiga shunday to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatma berilgan. Har bir investitsiya loyihasi bugungi kunda juda qattiq nazorat bilan, qattiq bir kritika ostida qaytadan ko'rib chiqiladi, albatta. Va eng birinchi prioritet xalqimizni farovonligini oshirishga qaratilgan bo'ladi. Oxirgi 10-15 yil ichida iqtisodiy muammolarning bir qismi, moliyaviy muammolarning ham bir qismi o'sha Rossiya hisobiga yoki Qozog'iston hisobiga yechib kelindi. Biz bilamiz, demak, O'zbekiston milliy valyutasi, so'mni qurbini ushlab turgan narsa ham o'sha chetdagi migrantlardan, Rossiya asosan va Qozog'istondagi migrantlardan kelayotgan 10-12 milliard dollar atrofidagi mablag'lar edi. Endi hozirda bu imkoniyatlar cheklanayotgan ekan, tabiiy bir ravishda deylik, obyektiv sabablarga ko'ra cheklanayotgan ekan, hukumatni mamlakat ichidagi resurslardan oqilona foydalanishga yoki mamlakat ichidagi salohiyatni ko'proq ishga solishga zo'rlashi mumkinmi, undashi mumkinmi bu omillar va O'zbekiston iqtisodi deylik uzoq muddatda ijtimoiy soha, iqtisodiy soha bu inqirozdan kuchliroq bo'lib chiqishi mumkin deb umid qilishga ham ishoralar, asoslar bormi, Abdulla aka? Endi haligi bizni o'ldirmagan narsa bizni kuchliroq qiladi degan umid bilan yashaymiz. Albatta o'ylaymanki, bu hozirgi inqirozdan biz albatta chiqamiz. Albatta uni yengamiz, chunki lekin o'zi bo'lmaydi. Juda ham qiyin masalalar. Eng mana katta masalalardan bittasi boyaga aytganingizdek, katta miqdorda migrantlar O'zbekistonga qaytib, ular yuboriladigan mablag'lar kemiydi, ular qisqaradi albatta. Va eng muhimi mana shu qaytadigan migrantlarga, ya'ni o'zimizning vatandoshlarga ish o'rinlari topib berib, qandaydir ish bilan band etish kerak bo'ladi. Ya'ni butun iqtisodiyotda yangi ish o'rinlarini yaratish, aholi daromadini oshirish sohasida turli omillarni amalga oshirishga to'g'ri keladi.